Berdak. Qoraqalpoq xalqining mashhur demokratik shoiridir. 19-asrda yashab, ijod qilgan. Shoirning asl ismi Berdimurod Qarg'aboy o'g'li. Mutafakkir to'g'risidagi ma'lumotlar nihoyatda kam saqlanib qolingan. Shuning uchun mutafakkirning hayoti, ijodiga oid ma'lumotlar uning asarlaridangina olinadi. U Orol dengizining janubi-g'arbida joylashgan Mo'ynoq tumanining Oqqala degan joyda dunyoga kelgan. Berdak 10 yoshdayoq otasi Qarg'aboy Bo'ronboy o'g'li va onasidan ayrilgach, amakisi Qo'chqorboyning qo'lida tarbiya ko'radi. Berdak 10 yoshidan ovul maktabiga, maktabni bitirgandan so'ng esa o'z bilimini yanada chuqurlashtirish maqsadida o'sha davrda yirik ilm maskani bo'lgan Qoraqurum Eshon madrasasida davom ettiradi. Bu yoshligidan boshlab she'r yozishni mashq qiladi. Xalq qo'shiqlari, turli afsonalar, ertaklar, maqol va matallar, dostonlar bilan tanishish, mashhur shoirlarning she'rlaridan bahramand bo'lish mutafakkirning badiiy ijodining kamol topishiga ta'sir etdi. Shunday qilib, Berdak asta-sekin mashhur shoir va xalqqa tanilgan baxshiga aylanib boradi. Eng muhimi, she'rlarga o'zi kuy bastalab, kuylay boshlaydi. Berdak ko'p shaharlarga sayohat qildi. Markaziy Osiyoning yirik shaharlarida bo'lib, Urganch va Buxoroni ziyorat qilib, qadimiy yodgorliklar bilan tanishdi. Berdak Alisher Navoiy, Fuzuliy, Maxtumquli ijodlari bilan chuqur tanishib chiqdi. Zamondosh shoirlar bilan munosib suhbat qildi. Mulohazalar yuritdi. Berdak she'rlarining aksariyati kambag'al, beva bechoralarning ayanchli hayoti, ularning og'ir mehnati, boy zodagonlarning ularga nisbatan qiladigan shafqatsizligi, zo'ravonligi va adolatsizligiga bag'ishlangan. Uning she'rlarida insonparvarlik, tenglik, saxiylik, adolat, vatanparvarlik, mehr-shafqat, qahramonlik va mardlik, mustaqillik, milliy ozodlik va haqiqat uchun kurash, mehr-muhabbat kabi umuminsoniy va milliy qadriyatlar o'z aksini topgan. Shoirning Omon keldi, Xalq uchun, Aydost bi, Yaxshiroq bo'lgan emas, Yernazar bi asarlari Qoraqalpoq xalqining xonlar zulmiga qarshi qahramonona kurashlari, milliy ozodlik harakatlari aks ettirilgan hisoblanadi. Berdak ijodiy merosida axloq, xulq, odob, nafosat va go'zallik masalalari muhim o'rin egallaydi. Uning she'rlarida milliy va umum insoniy qadriyatlar, vatanparvarlik, xalqparvarlik, oddiy axloq qoidalari to'g'risidagi qimmatli fikrlar uchraydi. Berdak o'zining axloqiy qarashlarida sharqning eng yaxshi an'analarini davom ettiradi. U izladim, xalq uchun, yaxshiroq, menga kerak kabi she'rlarida kishilarning halol mehnatini ulug'laydi. Berdak ko'p she'rlarida bolalarni tarbiyalash, kattalarni hurmat qilish, yosh avlodga vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, o'z xalqiga muhabbat, xalqlar do'stligi va birodarligi g'oyalarini singdiradi. Berdak Qoraqalpoq xalqining mashhur shoiri, asl farzandidir. Qoraqalpog'istondagi ko'pgina maktablar, ko'chalar, kinoteatrlar, kutubxonalarga shoirning nomi qo'yildi. Shuningdek, Berdak nomidagi Qoraqalpog'iston davlat mukofoti ta'sis etilgan. Bu mukofot badiiy adabiyot, san'at va me'morchilik sohasidagi eng yaxshi ishlarga beriladi. Berdakning yuksak insonparvarlik ruhi bilan sug'orilgan badiiy, ijtimoiy, siyosiy va falsafiy g'oyalari hozirgi mustaqillik sharoitida ham o'z tarbiyaviy ahamiyatini saqlab kelmoqda.